Assalomu alaykum. Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Haftaning yana bir kuni barchangizga xayrli, barokatli bo'lsin. Aziz do'stlar, qadrli yurtdoshlar, barchaga xayrli tong tilab qolamiz. Yaxshi kunga intilib, yaxshilikni sog'inib yashovchi aziz yurtdoshlarimizga biz yana erta tongdan sizlarga xush kayfiyat ulashish uchun Salom Toshkent dasturini boshlayapmiz. Demak, kayfiyatingiz qanday bo'lishidan qat'iy nazar biz sizga yuqori kayfiyat taqdim etamiz. Demak, bugun haftaning payshanba kuni 4-aprel sanasi. Qarangki, Jorbek, bahor faslining bir oyi tugadi. Bir oy ortda qoldi. Bu degani vaqt o'tyapti, umr o'tyapti, eng yomoni umr o'tib ketyapti. Albatta, umr o'tyapti. Mana shu fursatlarda insonlar bir-birini qadrlashi, to'g'rimi? Uni qadriga yetishi. Biz uchun qarab turgan mana shu qaro ko'zlar omonatligini va har bir kunimizni mana shunday yaxshi kayfiyatda o'tkazishimiz talab etiladi. Aziz do'stlar, yashab qoling. Har kuni yashab qolish kerak, to'g'rimi? Albatta, har daqiqadan unumli foydalanish kerak. Har daqiqamiz g'animat va mana shu bahor faslidan ham albatta bahramand bo'lish kerak. Bahor faslida ulgurish kerak barcha ishlarga. Ya'ni ko'k somsalarni yeyish kerak, varraklarni uchirish kerak. Yozda tatimaydi bu narsalar, to'g'rimi? To'g'ri aytasiz. Juda ham qiziqarli varraklar uchirish, o'sha yozlikni eslash. Qani Qizil tog'larga borib, mazza qilib, shashlik xo'rliklar qilib, hammani havosini keltirayotgan aziz do'stlarimizni barcha-barchalariga biz barakala deymiz. Hayotni mana shunday zavqlanib, rohatlanib, lazzatli fursatlardan foydalanish kerak, shunday. Foydalanish kerak, shunday. Lekin bilasizmi, Yorbek, bahor faslida meni nimagadir birozgina lanchlash bo'ladi, og'irlik his qilasiz. Xotsizlik his qilaman. Sizda ham shunaqa bo'ladimi? Mana shuni aytsa kerak-da, bahor mana shunday tanadan barcha haroratlarni oladigan, to'g'rimi, shijoatni oladigan fasl deya. Ilik uzdi deydi. Ilik uzdi deyishadi, shunday bo'lsa kerak. Va bu holat albatta qadrli teletomoshabinlar, vitaminlar bilan ham bog'liq bo'lsa kerak. Aynan o'sha ko'k somsalar, vitaminga boy mahsulotlarni iste'mol qilsa, mana shu o'rniga tushib ketsa kerak deb o'ylayman. Sizda qandaysiz? Shuning uchun ham mador somsa yeyish kerak, to'g'rimi? Mador bo'ladi. Meni tushundingiz, tushundingiz. Mador yeyapman. So'qoq tog'lari. Albatta. Suvlarning shildirashi, to'g'rimi? Ariqlardagi suvlar, yoqimli havo, eng asosiysi mador somsani yeb, madorlarni olib, bahori kayfiyatga ilik uzdi paytlarga tayyor bo'lish kerak, shundaymi? Xuddi shunday. Demak, azizlar, shunday biz sizga ma'lumotlar beramiz. Umuman olganda, siz bugungi dasturimiz orqali o'zingizga qiziqarli ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Dasturimizga keluvchi mehmonlardan o'zingiz, albatta ular tomonidan ajoyib bir fikrlarni qabul qilishingiz mumkin va eng asosiysi biz sport bilan shug'ullanishimiz kerak. Xoq yoz, xoq qish, xoq bahor biz sport bilan shug'ullanishimiz kerak. Ana shunda albatta doimo chiniqqan holatda bo'lamiz. Albatta. Mador ham shunda sport bilan birgalikda biz bilan yonma-yon bo'ladi. Demak, fitness sahifasini tomosha qilamiz. Qani marhamat azizlar. Assalomu alaykum. Salom Toshkent ko'rsatuvining muxlislari. Yana bir bor sizlarga alangalik salom salomlashtirish mashqlarini biz bilan, man bilan aynan bajarishni boshlang. Sizlar uchun bugungi mashqlarimiz har doimgidek foydali mashqlar. Kuraklarimiz uchun, qo'llarimiz uchun, bilaklarimiz uchun va butun tanamiz uchun foydali mashq. Qani ketdik. Qo'llarimizni kengroq ochib, tayoqlarni ushab olamiz. Agarda uyingizda o'qlov yoki shvabra bo'lsa ham, ushab bajarishni boshlang. Bu mashqlarimiz kuraklarimiz uchun, bilaklarimiz uchun. Bu mashqlarimiz qo'llarga va bilaklarimizga juda ham foydali. Bu mashqlarimizni ham bajarib bo'ldik. Bu mashqlar juda ham foydali. 10 marta, 30 marta takrorlang. Televizor ko'rayotganingizda ham, bo'sh bo'lib qolsangiz ham 30 marta bajaring. Ana shunday. Ana endi keyingi mashq. Bu mashqlarimiz bellarimizga, umurtqa pog'onalarimizga juda ham foydali. Oyoqdagi mushaklarimizga ham foydali. Qani ketdik chap tomon.
Bu mashqni ham to'g'ri bajarishni unutmang. Mushaklaringiz tortilgan bo'ladi. Qomatingizni tik tutgan holatda bajarishni unutmang. Ana endi bu mashqimiz oldi tomonga harakatlanadi. Bu mashqni ham 10 marta bajarib, ozginagina dam olib, yana davom eting. Bu mashqlarimiz bellarimizga, mushaklarimizga va boldirlarimizga ham juda foydali. Paylar cho'ziladi va sog'lom bo'lasiz. Yashang Dilfuzaxon, barakalla bizga kerakli va foydali. Eng asosiysi mushaklarimizni chiniqtirish uchun zarur bo'lgan foydali maslahatlarni berdilar. Uning uchun ularga minnatdorlik bildiramiz. Minnatdorchilik bildiramiz. Albatta barchamiz sport bilan shug'ullanishimiz kerak. Ayniqsa biz san'at vakillari, chunki biz aynan sahnada bo'lamiz, mana shu ekran qarshisida bo'lamiz va albatta tomoshabinlarimizga chiroyli ko'rinishimiz kerak. Molganda sog'lom yurishimiz bu foydadan xoli emas nazarimda, to'g'rimi? Albatta. Aziz do'stlar, siz Toshkent telekanalida bugun Salom Toshkent dasturini tomosha qilmoqdasiz. Erta tongdan biz sizlarga odatga aylanib ulgurgan kun savolini e'lon qilsak. Mansur aka, nima dedingiz? Albatta, demak biz kun savolini taqdim etishimiz mumkin va tomoshabinlarimiz doimgidek odatlanishgan kun savolini beramiz. Ular esa birinchilardan bo'lib javob berishadi. Shu bilan birgalikda esa salom tabriklarini yo'llashadi. Demak, azizlar, bugun ham sizga kun savol taqdim etiladi. O'ylaymizki, doimgidan-da faolroq bo'lasiz. Bahor, yana bilasizmi, qaysi jihati bilan barchani esda qoladi? Siz nazaringizda bahor qaysi jihatlar bilan sizni yodingizda qoladi va sizni lol qoldiradi? Lol qoldiradi. To'g'risini aytganda, ob-havosi bilan. Deylik, bir kun quyosh chiqib turgan bo'lsa, bir kun yomg'ir yog'i beradi. Bu o'ziga xos bir gasht hisoblanadi. Ayniqsa deraza oldida qahva bilan oynani oldir yomg'iri kuzatish to'g'risi menga juda yoqadi. Sizgacha, sizga qanday? Menga bilasizmi, bahor o'zgacharoq tuyuladi-da. Bahor ko'payishadigan oyga o'xshaydi. Chunki tug'ilgan kunlar juda ham ko'p, yaqinlar, qadrdonlarni tug'ilgan sanalari aynan mart, aprel oylarida, to'g'rimi? O'ylab ko'rsak 31 kun. Har bir kunda biron bir tanishimizni, to'g'rimi? Shunday. Biron bir tanishimizni tug'ilgan kuni, tavallud ayyomini nishonlashadi. Nishonlashadi va umuman olganda kecha mana biz efirda edik va kecha qiziq voqea bo'ldi. Ya'ni kun tarixida mobil telefonni tug'ilgan kuni ekan. Qara, qiziqarli, umuman aytganingizdek 31 kun bo'lsa, 31 kunga bahona bordi. Do'stlar kuni edi kecha. Bugun qanday kun endi bilmadim. Buni endi biz menimcha Inobatxon Hasanxon bizga aytib o'tadilar, to'g'rimi? Birozdan so'ngmi yoki hozirning o'zida tarixi demoqchisiz, to'g'rimi? Yana ham izohlarda ular bir kun tarixini, salobatini, to'g'rimi? Tafsilroq to'xtalib, u haqida bizga ko'proq ma'lumotlar berib o'tadilar. Bu juda ham yaxshi. Xo'sh, Inobatxon Hasanxonovada bugun qanday ma'lumotlar? Tinglaymiz, marhamat. Assalomu alaykum. Bugun 4-aprel xalqaro internet kuni ekanligini bilasizmi? 4-aprel xalqaro internet kuni butun dunyo bo'ylab keng miqyosda nishonlanadi. Bugungi kunda dunyo aholisining 4,5 milliardi internetdan foydalanadi. Ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarining soni esa 3800 milliarddan oshgan. Internet foydalanuvchilari sonining oshish ko'rsatkichi yiliga 8.2% ni tashkil qiladi. Oxirgi 5 yillik vaqt ichida internet foydalanuvchilari 600 million kishiga oshdi. Internet saytlarining 25% dan ortig'i ingliz tilida yuritiladi. Internet foydalanuvchilarining asosiy qismi 2 milliarddan ortig'i Osiyo mamlakatlari hududida yashaydi. 2005 yildan beri xalqaro internet kuni telekommunikatsiya va texnologiya tarixidagi muhim kun sifatida tan olingan. Bu 1969 yilda bir kompyuterdan ikkinchisiga o'tkazilgan birinchi xabar, aniqrog'i birinchi elektron xabarning yuborilishi voqeasi edi. Bu voqea AQShning Kaliforniya shahrida sodir bo'lgan. So'ng 1993 yil 4-aprelda butun jahon internet tarmog'i bepul foydalanishga topshirildi. Bu esa internetdan foydalanishning sezilarli darajada oshishiga sabab bo'ldi va zamonaviy raqamli asrga asos soldi. 4-aprel internet tarixidagi muhim sana bo'lib,
Ular bugungi kunda biz tayanadigan global tarmoq rivojlanishini shakllantirgan asosiy bosqichlar va innovatsiyalarni sharaflash maqsadida xalqaro internet kuni sifatida nishonlanadi. Yana ushbu kun yil taqvimida norasmiy kasbiy bayram sifatida axborot texnologiya soha vakillari orasida veb mutaxassislar kuni deb ham qayd etilgan. Veb mutaxassislar veb saytlar ishlab chiqarish va dizayn sohasida keng ko'lamli rol va mas'uliyatni o'z ichiga oladi. Masalan, veb ishlab chiqaruvchilar. Veb ishlab chiqaruvchilar veb saytlarni yaratish va saqlash uchun javobgardir. Veb dizaynerlar. Ular veb saytning vizual jihatlariga, jumladan maket, rang sxemalari, tipografiya va foydalanuvchi tajribasiga e'tibor berishadi. Dasturchilar. Ular esa veb-saytning foydalanuvchi interfeysi va interaktiv elementlarni yaratishga ixtisoslashgan. Veb-kontent menejerlari veb-saytlarga tartibni yaratish, tahlillash va tartibga solish uchun javobgardir. Ular kontentning dolzarb va foydalanuvchilar uchun qiziqarli bo'lishini ta'minlaydi. Qidiruv mexanizmini optimallashtirish mutaxassislari qidiruv tizimi natijalarida ularni ko'rinishini yaxshilash uchun veb-saytlarni optimallashtirishga e'tibor berishadi. Ular veb-saytlarga organik trafikni oshirish va qidiruv tizimini reytinglarini yaxshilash uchun turli usullardan foydalanadilar. Bularning har biri funksional estetik jihatdan yoqimli va foydalanuvchilarga qulay veb-saytlarni yaratish va saqlashda hal qiluvchi rol o'ynaydi. Bugungi kun kasb egalarini chin yurakdan tabriklagan holda ularning ishlariga omad va ulkan muvaffaqiyatlarni tilab qolamiz. Sizler bilen Inobatxon Hasanxonov bo'ldi. Hayır, selamet bo'ling. Hayır, Inobat. Inobatxon Hasanxonov va teşekkürlerimizi yo'llab qolamiz. Mana shunday ma'lumotlar uchun. Diyorbek, bilasizmi? Bugun kunda men 1000 qadam marafoniga jadal kirishganman. Piyoda yurishga. To'g'ri aytganda sog'lom ovqatlanish qoidalariga amal qilyapman, suv ichish qoidalariga amal qilyapman. Sababi maqsad qo'yganman, mana shu tez orada vazn tashlashim kerak. E ana, sog'lom turmush tarzini targ'ib qilyapsiz, to'g'rimi? Hozir menga o'zim uchun. Mana shu o'rinda o'zingiz uchun, eng avval o'zingizdan boshlang. Shorlayman mana shu marafonimga. Qancha vazn yo'qotdingiz? Qancha tashladingiz? Hozir kunda bir taxminan 5 kilo yo'qotdim. Ha, 5 kilo tashladingiz. Men ham tashladim. Nima tashladim? Sezdiyaptimi? Fakat bu shijoatni orqaroqqa tashladim. Keyinroq shug'ullanmoqchiman va men ham albatta shu bir 10 kilogrammlarga, to'g'rimi? Mana shu qanaqa kilogrammlarga o'zimni bir qayta o'z ozganimni bilyapti hamma, mana sezyaptilar. Foydali maslahatlar bor shu borada. Juda ham ko'p. Biz bugün en asosiysi o'zimiz mana shunday qomatlarni saqlab, menga mualliflar tomonidan ozgina e'tirozlar bo'lyapti. Qorin sohasida ozgina bir ishlar bor degan, lekin u narsa yo'q. Men Jahorni popugini iste'mol qilaman har doim. Bir qatorda sog'lom turmush tarzida bu ham eng asosiysi tabobat. Mana shu tabobat olamida albatta to'g'ri qoidalarga rioya qilgan holatda taomlanish kerak, ratsionga e'tibor qaratish kerak. Ayniqsa ko'p narsa mana shu vazn ortishidan sabab bo'lar ekanda, kasalliklarning barchasi mana shu albatta vazn ortishidan sabab bo'ladi. Kasallik bo'lishingiz ehtimoli katta. Umuman turli kasallar orttirib olishingiz mumkin. To'g'ri. Aziz do'stlar, mana shunday sog'lom turmush tarzini doimo amal va hayotingizni dasturul amalga aylantirasiz degan umiddamiz. Biz esa foydali maslahat sahifasini sizlarga ulashni niyat qilib turibmiz. Nima dedingiz? Albatta, qani marhamat. Marhamat. Ko'katlarning qanchalik foydali ekanligini hammamiz bilamiz. Tarkibida vitaminlar, temir moddasi ko'pligi, oshqozon-ichak faoliyatimizni shlak va toksinlardan tozalab berishi hammaga ma'lum. Ko'katlarni ratsionga ko'proq kirgizing. Lekin ko'katlarni qanday yuvib saqlashni bilasizmi? Hozirda men sizlar bilan bo'lishaman. Ko'katlarni avvalan bozordan olib kelganingizdan keyin orasini yaxshilab tozalab oling. Tozalab olganingizdan keyin tepa qismini kesib olib tashlaymiz. Ko'katlarni saqlashni o'zining yo'li bor. Ko'katlarda juda ham ko'p parazitlar bo'ladi. Shuning uchun uni yaxshilab yuvib, idishda saqlash kerak. Ayniqsa men aytgan usulda saqlasangiz, bir hafta davomida bemalol ko'katdan foydalanishingiz mumkin bo'ladi.
Bunun için kuketlerimizin orasını tozalab aldık. Tozalab olganimizdan keyin muzdek suvga oqizib qo'yamiz. İki üç marotaba suvni to'kib tashing. Orasını açıp yuvishga harakat qilinglar. Çünkü kuketde judayam parazitler ko'p bo'ladi. Kuketlerini yuvmasdan iste'mol qilish organizmga, yani parazitlarga to'g'ridan to'g'ri kirgizib borishimizdir. Lambalar, gijjalar nimadan paydo bo'ladi? Ayniqsa tashqidan yuvilmagan mahsulotlarni iste'mol qilganidan bo'ladi. Shuning uchun albatta ko'katlarni, mevalarni, sabzavotlarni xarid qilganingizdan so'ng albatta yuvib, keyin muzlatkichga qo'yishni tavsiya qilaman. Ko'katimizni muzdek suvga solib oldik. Endi bunga 1 osh qoshiq choy sodasini qo'shamiz. Va albatta tuz. Mana tuzni ham soldik. Mana shu holatda ko'katimiz 1 soatdan 3 soatgacha turadi. Shu holatda ko'katimizni hozir bitta chayib olamiz. Mana ko'katlarni endi quritib olamiz. Bir hafta davomida bu kuketlarimiz indamay turadi. Ko'rdingiz? Mana chayni sodani yuqa asosan pasta bo'ladi, lekin o'sha foydali xususiyati o'lmaydi. Mana ko'rdingiz? Kuketimizni chayib oldik. Endi buni qurigandan keyin idishga saqlab qo'yamiz. Endi mana kuket soladigan idishingizning tagiga albatta qog'oz salfetkasini qo'yasiz. Ko'katimiz mana qurib oldi. Endi ko'katimizni qo'yib, qog'oz salfetka bilan yopib qo'yasiz. Shu holatda bemalol bir haftagacha saqlashingiz mumkin. Ko'katingiz yomon bo'lib qolmaydi. Rahmat, Mavjud opa, sizga minnatdorlik bildiramiz. Ko'katlarni qanday saqlash kerakligini, to'g'rimi? Ko'katxo'rlarga eng asosiysi yashillikni sevuvchilarga, o'txo'rlar uchun esa eng kerakli. Buni bilasizmi nima deydi? Sog'lom turmush tarzini targ'ib eta olgan insonlargina qadriga yetadi. Va biz ko'katlarni qadriga yetamiz deydi. Bugungi kunda mana shu ko'katlarni ko'proq iste'mol qiling. Foydada. Albatta foydalanish kerak, vitaminlarga albatta oqsillanish kerak, foydalanib yeb olish kerak. Nafaqat uni to'g'ri foydalanish, iste'mol qilish, balki uni saqlashni ham mana kerakli foydali maslahatlar bilan Mavjuda opamizga biz minnatdorlik bildiramiz. Mana yuqoridan jo'xori papuklarni gapirdingiz, mana jo'xori papukdan ko'ra bu ko'k yaxshida, ko'katlarni yeyish kerak, ko'ryapsizmi? Ko'katlarni ko'proq iste'mol qiling. Sizga maslahatim bu, vazn tashlashingizga ham foydali bo'ladi. Ana endi kun savolini e'lon qilsak, Diyorbek. Bo'ladimi? Albatta, qadrdonlarimiz, yurtdoshlarimiz, qani biz nima, qanday vajb bilan ularga yozsak ekan degan intiqlik bilan kutib turgan aziz yurtdoshlarimiz sog'inayaptilar. Ular kun savolini intiqlik bilan kutmoqdalar. Demak, hayizlar kun savoli e'lon qilinadi. Yarimta olma nimaga o'xshaydi? Savolni qaytaramiz. Yarimta olma nimaga o'xshaydi? Demak, kun savolga bo'lgan javoblaringizni yo'llab qolasiz. Salom, tabriklar esdan chiqmasin. Umuman olganda turli bahonalar bilan bizga SMS'lar yuboravering. Albatta, biz o'z nomalaringizni egalariga yuboramiz. Albatta. Ali esa studiyamizda mehmon chorlab kelgan Mansur aka, xabarim bor. Bu ijodkor bilan keling, bir go'zal, bir chiroyli suhbatni qadrli yurtdoshlarimizga, eng asosiysi ularning muxlislariga yetkazsak. Nima dedingiz? Xo'p bo'ladi. Demak, ularni taklif qilsak, teatr va kino aktrisasi o'zbek davlat muqimiy nomidagi o'zbek davlat musiqali drama teatrining aktrisasi. Demak, ularni taklif qilamiz. Ismlarini bilasiz? Albatta. Barcha yaxshi taniydi. Nafisaxon Xo'jaqulova. Qani marhamat. Xo'p. Nafisa opa, kela qoling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni ko'rib kayfiyatimiz a'lo darajada. Rahmat. Men ham xursandman. Xayrli tong. Rahmat. Rahmat, o'zingizga ham. Yaxshimisiz, Nafisa opa? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Marhamat, salomlashib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Toshkent, Salom Toshkent kanalini aziz muxlislari, hurmatli xalqim, hurmatli muxlislarimiz, hammangizga chin qalbimizdan assalomu alaykum deymiz. Rahmat.
Nafisa opa, xush kelibsiz. Biz sizni ko'proq haqqaqa hajmi ko'rsatuv orqali yaxshi bilamiz. Undan oldin esa adashmasam Xandalak ko'rsatuvida faoliyatingizni boshlagansiz. Keyin haqqaqaga taklif bo'lganmi, o'tib ketganmi yoki bo'lmasa birgalikda bu jamoani tuzganmisiz? Mana shu haqida bizga ma'lumot berib o'tsangiz. Qahqaha ko'rsatuvidan oldin Xandalak ko'rsatuvida hurmatli namiz do'stimiz, ukamiz Ortiqjon Xandalakka chaqirganlar, nafsa bilan chiqib turing deb endi Xandalak ko'rsatuvida asosan ikkita qahramonga Ortiq bilan Zokirga asosan ishlanardi, lekin biz yordamchi aktyorlar edik. Shunda bir Zokirning xotini bo'lib chiqsam, bir Ortiqning xotini bo'lib chiqardi. Lekin keyin oradan ko'p vaqt o'tmadi, bizning sevimli qahqaha ko'rsatuvimiz keldi, Toshkentga kelib ko'rsatuvlar boshladi. Shunda bizga bitta Nayzangul kerak deb izlay boshlaganda Nayzangul kerak edi. Shu Toshkentga kelib biz ijodlarni boshlab turgandik Muqimiy teatrida. Keyin meni taklif qilishganda, taklif qilishdi-da, o'shandan keyin o'shandan beri Nayzangul, ya'ni Teshovoyni haligi juft xalol televizordagi albatta, televizordagi juft xalolı Boltoyimda enasimi? Nayzangul. Barcha yurtdoshlarimiz ko'rib oq, ana Nayzangul chiqdi. Mana shunday hajmli ko'rsatuvlar biz aytishimiz kerakki, mana teatr sahnasida ham ko'plab asarlarda ijod qilgansiz va bu borada hajmli ko'rsatuvda birdaniga faqat bahat hajmli janrda ijod qilishingiz sizga to'sqinlik qilmaganmi teatr sahnasida? Yo'q, asosan aktyorni haqiqiy aktyor qilib tarbiyalaydigan bu teatr. Teatr sahnasida sizga imkoniyat bo'ladi. Rolingizni bugun boshqacha o'ynasangiz, indanga ertangi kuni undan ham yaxshiroq qilib o'ynashga harakat qilasiz, o'zingizni ko'rasiz yoki shunday sahnani kulis deymiz, sahnani orqasida sizni kuzatib turgan mayes hamkasbingiz sizni aytadi, opa, mana bitta bunaqa qilib o'ynadingiz. Asosan mani uyimda o'g'lim ham ko'proq tanqid qiladi, opajon, shu teatrlarga tushgan paytda opajon, mana buni bunaqaroq qilib o'ynang. Hech qanaqa san'atdan xabari bo'lmasa ham oddiy tomoshabinda bo'lam. O'shaning uchun takliflarga ko'naman. Ko'pincha harakat qilaman aytganini qilishga bo'lamanmi? Haqiqatdan ham. Keyin qahqaha ko'rsatuvida biz shu bolalar bilan ijod mana necha 25, 26, 27 yillar, 7 yillar bo'ldi. Ana shuncha yillardan beri birgalikda ishlab kelayotgan bo'lsak, haqiqiy ijod maydoni hozir paydo bo'lgan qahqaha ko'rsatuvida. Har xil nimalar, shogirdlar chaqirishyapti, ko'rsatuvni yana ham boyroq qilish uchun, yana ham saviyasini, nimasini, martabasini deydimi, oshirish uchun qahqahaga ham yaxshi-yaxshi nimalar aktyorlarni taklif qilishyapti. Biz ham namiz xursandmiz shunda yurganimizdan. Juda yaxshi. Bolalar sog'-salomat bo'lsin, qaytadan foydalanib aytib olay. Yigitlar sağ bo'linglar. Rahmat. Nafisa opa, mana shu qahqaha jamoasi mana aytyapsiz 27 yildan beri faoliyat yuritayapsizlar, mana shu ko'rsatuv mavjud va mana shu 27 yillik mobaynida qanchadan qancha ko'rsatuvlar oldinglar, hajmli ko'rsatuvlar oldinglar, to'g'rimi? Improvizatsiyaga qurilganlari ham bormi? Ssenariysiz aynan ko'rsatuv olishingiz kerak, lekin bizda ssenariy yo'q, improvizatsiya bilan chiqib ketgan holatda bo'lganmi? Bo'ladi. Juda chiroyli savol bo'ldi. Improvizatsiya bu, lekin asosan baribir ham yoziladi, ssenariy yoziladi. Shu qahramonlar masalan, bu sahna emasda, sahnada improvizatsiya ko'proq bo'ladi, lekin kamerani oldida improvizatsiya qilish bu juda qiyinroqda, qiyin masala bu. Ertaga juda ko'p odam ko'radi uni. Bo'ladi, ssenariydan chiqib ketgan paytlarimiz bo'ladi. Bo'ldi, shuni olib qolaylik deydi bu teatrda ham bo'ladi rejissyorlarimiz. Bo'ldi, napisa shuni olib qo'ygin, to'xtat, mana shuni olib qo'ygin deb Bahodir Nazarov rejissyorimiz borlar. Shunaqa ishlaydilar, erkin aktyorlarni erkin qo'yadi-da, erkin qo'yishadi. Shu aktyorni qachon men o'ylayman, aktyorni erkin qo'ygan rejissyor bu yaxshi rejissyor deyman. Aktyor siqilsa, ikki qadam u yoqqa yurgin, bir qadam bu yoqqa yurgin yoki menga qarab bunday degan, keldingizmi, yaxshimisiz deyishni o'rniga bemalol o'zini erkin qo'yib gaplashsa, roli juda ham ishonchli, ham tabiiy chiqadi deb o'ylayman. Qahqaha ko'rsatuvida ham shunaqa bo'lgan, hali bir har doim shuni aytib beraman, aytgim kelaveradi. Bu ota bolalar bitta ssenariy yozibdi, uncha ancha yillar bo'ldi unga. Nimada qilichni biznesini o'ldirish uchun Boltovoy borib qilich sotayotgan marojniga baqani solib qo'yish kerakda. Baqa men o'sha payt ota bolani nimani qilich bilan erimni ko'rgani ovqatda olib borib ularni nima qilamanda, xormanglar yaxshi ketyaptimi marojniylar deb o'shanda qurvaqqa solib qo'yish kerak, qurvaqqa ham hali nima mamitlarda nimaga suvda suzadigani bor-u, o'sha qattiq sakratganda qurib ketgan, qattiq sakratgan u.
ki o'shani borib, sohib Boltaboy ham borib, bitta arqda tutib keldi oyog'ini ushlab. Endi butun jamoa qochyapti-da, yelkalarda kameralar bilan yigitlar, operatorlar qochyapti. Mana endi men nima qilishim kerak? Men uni tishlashim kerak. Shunaqa yozganki, qurvoqani marojnoyni stakanchik marojnoy yarmini olib tashlab, ustiga haligini qurvoqani o'tqizyapti, qurvoqa orqasi yaqlaydi, qochadi. Hoppa qurvoqada. Ki oxiri Boltaboy shunda ushladi-da, oyog'ida ushlab, anaqa terakka 2 marta urib oldi, garang bo'ldi. Qurvoqa garang bo'ldi-da. Ki sal sekundroq qimirlaydigan bo'ldi. O'shandan keyin qurvoqani nimaga o'tqazishdi, baqa, o'tqazishdi-da. O'shandan keyin men ko'zim shunda olib kelishim kerak, ko'rib og'zimda somoqchi bo'lganimda ko'rib qushdan ketib qolishim kerak-da. Voy dot deyman, otaman, dot deyman, otaman. Resor baqa, Nafisa opa, baqadan qo'rqasizmi? Baqadan qo'rqasizmi? Men Alisher, men baqa bilan o'smaganman, qishloqda o'sganim bilan. To'g'ri, qishloqdanman, lekin baqa bilan o'smaganman. Bironta mayli bir boshqa narsa so'rab qo'yinglar, sal bir nima qiladigan. Deb shunaqa dotlik mana yarim karob yashik marojni uval bo'lganda. Ana bo'lsa. Men aytaman, qap-qatta yigitlar qochib yuribdi-yu, faqat men qochmayapman. Oxir yo'q, baribir o'sha aytganini qildirishgan, og'zimga solmaganman. Og'zimga solib bo'lmaydi-yu uni endi. Iloji yo'q. Bechora baqa ham meni yeb qo'ymagin deb shunday qilib ko'zini qarab turibdi. Haligi oppoq baqada marojniga belanib ketgan. Ajoyib bo'lgan o'sha ko'rsatuvimiz ham deyam haligacha o'tirganda bolalar bilan eslashib kulishamiz. Zo'r bo'lgan. Albatta. Maroqli bo'lgan, juda ham maroqli. Aktyorlarning ishi shunaqangi maroqli ham juda ham azob, lekin juda ham joyga kelganda maroqli. Shuni ham aytib o'tay, aytgim kelib ketdi hozir. Ay joriy. Yaxshi bedodlar, sizni ko'rib turgan tomoshabinlaringiz, jajji muxlislaringiz. Mana aktrisalarimiz, aktyorlar ertanigan, suygan, biz sog'ingan ijodkorlar mana shunday so'zlarni aytsalar, biz sog'ingan gaplarni aytsalar degan mana shunday intiqlik bilan kutmoqdalar va shu o'rinda aytishimiz kerak. Haqiqatda hajiy ko'rsatuvlar bilan bir qatorda konsert dasturlarini, ommaviy konsert dasturlarini qo'yishga ham ulgurdi. Yubiley konsert dasturlarini tomoshabinlarga qo'ydi. Qo'yishyapti. Qo'yishyapti. Hali ham bu davom etyapti. An'anaga aylan ulgurmoqda. Bu qaysi sababdan? Ko'rsatuvlarni deylik, aytaylik, sog'inilgan fursatlardanmi yoki ko'proq muxlislarni jalb qilish, bir konsert dasturiga, konsert saroyiga jam qilishmi? Endi ko'rsatuvni taxminan misol uchun aytayapman, 100 ming odam ko'rsa, misol uchun deyman-da, mayli, 1000 dan gap aytaylik, 1000 ta odam ko'rsa, konsertni 100 ming odam ko'radi. 100 ming odam ko'radi. Qaqqaxani muxlisi ko'pda. Xudoga shukr. Qaqqaxani juda ham muxlislari ko'p. Haligacha konsert qachon bo'ladi deyshadi. Konsertlarga taklif qilganda borganmiz. Xalqlar do'stligi saroyida chiqish unchalik o'zi bo'lmas ekan. O'zi yarasha hayajoni juda ham katta. U biz teatrda masalan 500 kishilik nimaga auditoriyaga o'rgangan bo'lsak, u yerda masalan 4000 ta odammi? Nimada? 4000 ta odam ketsa, endi juda ham shu duruş nimada Xalqlar do'stligi saroyida konsert berayotgan san'atkorlarimizga men kuch tilayman, quvvat tilayman. O'zi bo'lmasa ekan, etga chiqishi o'zi bo'lmasa ekan. Shu niyatimiz shu, ko'proq elni ko'nglini olish, elga yana ham yoqish, qahqaha ko'rsatib uni jamoamizni tomoshabin, ha, shunday. Demoqsiz. Juda yaxshi. Ki zamonda orqada qolmaslik kerak. Ha, albatta, zamonda orqada qolmaslik kerak hozir. Bular ham nafas olish kerak. Ana endi Nafisa opa, teatr haqida to'xtalsak, jonim teatr haqida. Bugun kunda nimalar bilan bandsizlar? Qaysi spektakl ustida ish olib boryapsiz? Teatrda men bir mamnuniyat bilan hozir ichkarida ham qizlar bilan gaplashib o'tirdik teatr haqida. Ko'rsatuv spektakllarda xudoga shukr uncha-muncha bandman. Asosan xor jamoasida aktrisa ham inspektor bo'lib ishlayman. Shu teatrda bir o'zimni o'ynayotgan rollarimni oltita spektaklida Xadicha xola rolini, power ayol rolini o'ynasam, yaqindan mana shu O'zbekiston xalq artisti Onaxon ustozimiz Maryam xonim Ixtiyorova, Alloh rahmatiga olgan bo'lsin, Maryam tamlarni Tohir Zuhroda juda ham kuchli rollari bor edi. Ikkinchi enaga degan, ana o'sha ikkinchi enagani menga Ahad aka Farmonov rejissyorimiz, Tohir Zuhron rejissyori menga ishonib topshirdilar. Har o'ynaganda unaqa katta rol emas, lekin juda ham mas'uliyatli rol. O'sha ikkinchi enagani sahnaga har Tohir Zuhroda chiqqanimda Maryam opamni o'ylayman. Xudoyim menga ham
shularni yo'llarini bergan, kuchlarini bergan deb sahnaga chiqqanman. Shuni hozir aytib o'tishim joiz deb o'ylayman. Antiqa sovchilar komediyada o'lib ketgan ammasini o'ynayman unda. Ammasi keladi, seni kallagina qursin deydi Izzat. Nima deydi? Ko'k ko'z deydi. Ey o'ladi, qorning tort. Qorning tortib o'tir deydi meni. Ey o'ldi, urushgan paytim deb aktyorimiz nima Xayrillaka Inog'omov o'y deb qo'rqsa, o'chir ovozingni. Qo'rqma, uylay sharmanda qilding odamni deb ularni ham urishib beraman. Qizingni nima deydi bir faqat boy xonadondan qidiryapsan deyman-da. Nimaga faqat boy xonadondan qidirmagan? Puli yo'q odam, yo'q odam emasmi deyman. Ha. Seni qizing meni jigarim bo'ladi, rolanib ketsam ham yo'q. Albatta, albatta. Seni qizing meni jigarim bo'ladi. Ey, qizingni kattakon qasrda yashagandan oddigina kulbaday shu mazza qilib yayrab, yashnab, o'ynab, kulib yashagani yaxshi emasmi? Degan joylarim borda o'ynab ketaman keyin hali men bilan birga kelgan o'lib ketgan otasi ham hay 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 singlim hay to'xta to'xta biz hozir xo'roz qichqiryapti ketishimiz kerak to'xta o'ynamay turgin degan joylarimiz va yaxshi spektakllar teatr haqida qancha gapirsa shuncha maroqli suhbatimiz menimcha oxiri ham bo'lmasa kerak teatr eng juda ham yaxshi joy juda ham yaxshi joy ayniqsa bizani xor jamoamiz Ulug'bekjon Komiljonov bizani xor mesterimiz, xor rahbarimiz bo'ladilar. Juda ham ahil, innoq nimada jamoada ishlayman. Bolalarimiz yoshlardan, ko'proq yoshlardan iborat. Qizlarimiz deyarli rollarni Muqimiy Mavlono Muqimiy nomidagi O'zbekiston davlat musiqali teatrini sahnalarida ketayotgan spektakllardagi rollarni xor jamoasining aktyorlari solist vokalistlardan qolmagan holda ular bilan bab barobar balki qaysidir ma'noda ko'proq rollarni ijro qilishyapti. Bolalarim sizlarni yaxshi ko'raman. Ular o'sha chuqurlikda turib aktyorlarni kuzatishadida bevosita dublyorga ham aylanib ketishsa kerak, to'g'rimi? Shunday. Chuqurda ham ko'p tushmaymiz chuqurga. Yo'q, boshmaqor aktyor orkestr yamading, chuqur demak. Yaman chuqur bo'ladi o'zbekcha. Ruschalar tilim kelmaydi, orkestrovi yama deb gapiramiz. O'z uni juda unaqasini ko'taramiz. Yetta bir kamida 30 ta 40 ta odam chaladi. Albatta. Mana men o'tirgan shu turgan dirijyorlarga qoyil qilib o'tiraman. O'zi men bunda bitta narsani o'ylaymanda bolalarim shu notani tushungan odam juda aqlli odam deb o'ylayman-da. U yerda dirijor oldida malik partitura deyotgan juda kattali nota daftari turadi. O'sha yerdan qarang, birinchi o'sha yerda nechta cholg'u asbobi, violonchel bormi, barabanlar bormi, skripka nechta skripkalar bor, ikkinchi skripkalar bor. Damli cholg'ular to'g'ri. Ha, to'g'ri. Hammasini o'sha nimadan chaladigan nimasini qo'li bilan ko'rsatib turadi. Men yoshligimda kichkina paytda nima bunaqa qilmatar ekan, shu bo'lmasa bo'lmasa ekanmi derdim. Mana hozir o'sha nima dirijor kelmasin spektakl bo'lmaydi. Unaqa qilib bo'lmadi hech qachon. Xudoga shukr, nimalarimiz, dirijorlarimiz teatrda ishonchli dirijorlarimiz bor. Nafisa opa, mana hozir biz xor haqida gapiryapmiz, biz Muqimiy teatr haqida gapiryapmiz, bevosita ariyalarga to'xtalishimiz kerak-da. Sizdan biron-bir ariya eshita olamizmi hozir o'zida? Ha, ariyalar eshitsak bo'ladi endi. Alek, men girayin emasman-da, men Zuhra emasman, masalan. Zuhrani o'ynash hayol kichkina payt, yoshligimizda ham xayolimizda ham bo'lmagan. Masalan, girayinalarda endi ariyalar deganda, girayinalarda bo'ladi. Yo, masalan, hozir rol ijro etayotgan rollarda yo'q ariyalar. Bor. O'sha duetlar bor. Duetlar shu Xadicha xolada duetimiz Polov yaxshi qarang olovga, meni ustaman palovga. Yaxshi qarang olovga, meni ustaman palovga degan joyim bor edi. Ana bo'lmasa. Kam bo'lib qoldi, qarsa gap kam bo'lib qoldi. Bana qarsanglar bo'lsin sizga. Kutilmagan savol, boya kutilmagan savol, kun savoli bugun mana shu savol bo'ldi shekilli. Ana bo'lmasa. Siz uchun-da? Ha, men uchun. Xo'p, yaxshi. Bir yana bir spektakl bor, menimcha bu sizni ijodiy jarayoningizda juda esda qoladigan bo'lgan. Adashmasam, Xonimmidi spektakl nomi? Siz bilan qiziq voqea bo'lgan. Ana shu yamaga tushib ketaverishingizda. Xonimami? Xonimamidi? Ana shu voqeani aytib bering, qiziq bo'lgan voqeani. Xonimada haligi o'zi Xonima spektakli o'sha eng oxirida chiqadigan Suliko, ya'ni Suliko Nadzi roliga qurilganda.
Hali yaş oturup koyan, 40'tan aşıp gittikten. O 40, 55 yaş dedi, ahir anı, kniyaz geldi, 55 yaş. Ay bu tohtaydı mı, yaşı mı ne dedi? Ki men çıkamaz spektaklde, ahirde, hali nimalar kiyip, patiyalar yapınıp. Usta spektakl, şu an sahne gitip borgunumca, ayında karıgende kilim bugün ben de kütüvürüm ben. Çıkmadımdan çıkan sahneçileri, aktörler, kimçisi de karıgende kilim buluşan bu adıp sahneye çıkamam. Bir kum dayı buldu. Xor kızlarımız, grip buladı, yaş bolalıları var. Bir iki tas kimeye koyganırken, kiye dedim, şu pastaya yamak edelim, arkasında yamak edelim. Benim yordam biri, barram alt avazda oturamam da xorda, alt avazda oturamam. Yani yoğun avazı, ayolları onu izletişmesiyle. Alt avaz bugün kamerak uzun tüşüp yordam biri kal edip, oppa, kini vagen ben üstümden nakıl yapın çığlar. Şunda tüşesim şakını, bana karşı, hani çırağılgır, koridordaki, gelmedeki, gelmeden anca yürüp, barış kere, içkerge barış kere, çırağılgır, yaman çırağılgır, uçup koyan eken de. Bu uzun ki padval, tasarruklu yasını, padval. Ve, hani, orkestrimizde bir şare, bir kereyi, zarur rahat bulup, taşkaya çıkan eken müttas. Şunda tüşü vardım da, şimdi, şu cüdemini kurup, katı kaçıp gitti de. Vay, şuna kaçtı. Hay akka, hay, otunu etmeye koyu kala. Hay akka, men, nafis aman, vay. Sor, vay, da kara. Hey, ölmeyin siz. Dip kiyin, tık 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 kılıp kiyin. Sikiyin, olgumda ötüp git. De, kırıp koyu yaptılar, hakikaten uzunlar, uzunlar mı kiyin, dip. Acı, şuna kaçtı. Vakiyle kubula, turgun akka. Bik nazarım, yemeğe tüşüp gitkenle. Orka tamamda, uyan zor, alpamış spektakliydi. Ana alpamış rahmetli Mirzaki Aziziv alpamış oynardılar. Turun eke ali ulton taslı oynardılar. İkilerse uuu deyip xor cemaamız bilan eriyken uzun neyzanı nakıp duradı da ki ahırda turun eke arkada bitti uzları kop. Perde ahırge, en ahırge perde şürülgen eken de arkasındaki yama nimada perdelerini taklap taklap koyup koyadı. Sahneççiler o şey. Sahneççiler o şey yamadan perdelerini al, perdelerini yapma genekken de. Yaman. Turgun eke bitti dumalap, onaka şunda sançış gire, oh! Deyip orkaya bitti dumalap, ot geçiler gereği de o şey günü. Şunda dumalap, yamaya düşüp gittiler de. Ki turgun eke şunda çıktılar, ona paklon nimaya tamaşemenge ahırda tazım kılar mısın ki? Tazım kılıp, Turgun akaga navbat kelgan, ana shunday qilib ulton toz bo'lib, shunday chiroyli bo'lib chiqib keladi, baquvvat bo'lib chiqib keladilar-da. O'sha kun chiqib keldilar. Sana tushgan, parda tushgandan keyin ana endi bo'ldi, kulgi bo'ldi. Sanada turibmiz, ta'zim qilish o'rniga mana shunday kulamizda hammamizda. Turgun aka ahvollarini ko'rib, sog' bo'lsinlar ustozimiz, omon bo'lsinlar. Yani kanaka savollar var. Savollarımız ko'p, yana bir savol. Kolega shoshiltirarga savol bermanglar. Xo'p, mana teatrga keldingiz, faoliyatni boshladingiz. O'zi aktyor uchun o'zi niyat qilib qo'ygan orzusidagi roli bo'ladi. Deylik, yigitlarimiz aytishadiki, Gamletni orzu qilmagan aktyor aktyor emas deyishadi. Sizda qanday rolni orzu qilgansiz? Men endi teatrda orzu qilgan rolim agar shunaqa spektakl kelib qolsa, shunaqa asar kelib qolsa, inshaalloh nasib bo'lsa, juda ham bir onani, mushtipar onani o'ynagim keladi. Hayotda yolg'iz o'zi bolalarni oyoqqa qo'yib, turmush o'rtog'isiz oyoqqa bolalarni o'zi qo'yib, yemay yedirib, to'g'ri yurib, to'g'ri turib, shu bolalarni oyoqqa qo'yib, shu bolalarni orqasidan bir yaxshi kunlar ko'radigan ayol ona haqiqiy ona rolini o'ynagim keladi. Balkim shunaqa asar nasib bo'lsa kelib qolar. Hali umidlarimiz juda ham ko'p, hali yoshmiz. Haligi boyasi aytib o'tdi, sog'lom turmush tarziga endi mana boshqatdan yana harakat qilyapmiz. Qarasak, gavdaga qarasak, agar bu gavdaga e'tibor bermasa, gavda ketib qolar ekanda. Yosh katta bo'lgan sari gavda ketib qolar ekan. Gapga kirmay qo'yadi. Gapga kirmay qo'yar ekan. O'shani majburlash kerak ekan. Piyoda yurish kerak ekan. Ayollar, opalar, singillar, dugonajonlarim, hammaga aytib o'taman. Sog'lom bo'lish uchun piyoda yurish kerak ekan. Piyoda yurganda ham haligi unaqa qilib bo'shashmasdan qattim yurish kerak ekan. Yaxshi, to'g'ri ovqatlanish kerak ekan. O'zimda kechayotgan, o'zimda o'tkazayotganlarni aytyapman-da, bolalar. Shaxdam qadamlar tashlash kerak. Shaxdam qadamlar. Demoqchi, shijoat bilan yurish kerak, demoqchi.
Nafizopam, yana bir savollar. So'nggi paytlarda mana barcha teatr aktrisalarini biz telenovellalarda, mana shunday seriallarda ko'p, sonli seriallarda ko'p uchratyapmiz. Ammo sizni mana shu telenovellalarda ko'rmayapmiz. Balki mana shu yerdadir siz izlagan rol, o'sha mehribon onalar, mo'tabar, mehrli ayollarni. Sizga takliflar kam bo'lyaptimi yoki o'zingiz rad javobini beryapsizmi? Seriallarga qatnashyapman. Yaqinda mana Zulxumor Soliyevani seriallarda, ya'ni millioner ayolda oddiy uy xizmatchisini Oyxon o'ynadilar. Ularni oddiy uy xizmatchisini o'ynadim. Yaxshigina rol etgan. Shu mushtipar o'zimga yoqqan, mushtipargina bir fidoyigina uy xizmatchisi ancha o'ynadim, lekin kecha ham mana serialga borib tushib keldik. O'zi rol tanlaysizmi? Pokiza. Rol tanlayman. Tanlaysiz. Ha, rol tanlayman. Tanlamas kerak deyishadi-yu. Yoshim katta bo'lgandan keyin sekin rol tanlayapman. Endi aktyor ekan deb masalan sizni bir masalan rejissyorlar bilmaydi-ku qanaqa aktrisasiz. Shunchaki rolni berib yuboradi-da. Masalan u salbiy, mayli salbiy deb salbiy ham o'ynaymiz, salbiy ham o'ynaymiz, lekin hali rolni aktyorga nimadir berish kerak u rol. Shunchaki chiqib yoki sahnaga shunchaki chiqib turib yaxshimisiz, bizni aktyor bilmamiz, domlamiz Vladimir Petrov shunaqa deb aytadilar-da. Xarakterli aktrisa bo'lish juda ham qiyin. Geroyina bo'lish shunaqa qilib deb geroyina bo'lish bu juda ham oson, to'g'ri oson emas. Bizning teatrimizda juda ham qiyin. Ariyalarni aytish o'zi bo'lmaydi, u falaklarni so'l, ya ularni olib o'zi bo'lmaydi. Lekin xarakterli aktrisa bo'lish juda ham qiyin deb anaqa aytadilar-da. Rol tanlayman. Masalan, menga hech narsa bermaydigan televiziyadami yoki seriallardami yoki o'sha sahnamizdami, agar bo'lmasa, menga hech narsa bermasa, ssenariy o'qib chiqaman. Uzr deyman. Ha, rad javobini berasiz. Keyin albatta pulni ham so'rayman. Bu eng asosiysi. Hozir kerak uni nima qilish kerak, uni yashirmayman. Qancha deyman? Faloncha desa mayli, boraman. Yaxshi ijodkorlar yaxshi xizmat haqqiga loyiq insonlar. Rahmat. Shunday. Nasiba opa, sizga bugungi tashrif uchun, ko'rsatuvimizga, studiyamizga qilgan tashrif uchun va go'zal suhbat uchun minnatdorligimizni bildiramiz. Bo'ldimi, shumi? Ha. Savol beringlar bir ikkita. Shunday shaqa keldi ovora bo'lsa. Bizga to'g'risi sizga ko'p savol berishimiz kerak. Asl savollarimiz yig'ilib qolgan. Navbatdagi mehmonimiz bor, vaqtimiz bor bizda. Shuning uchun to'g'ri tushunasiz. Lekin yana bir kelasiz. Hali bizda ko'p savollarimiz bor. Navbatda keyingi dasturlarimizga beramiz. Nasib, paytdan foydalanib mana shu ko'rsatuvga chaqirgan hurmatli azizlarimizga Shahnozaxon, sizlarga kattakon rahmat. Yana shunaqangi elimizni tinchlik kunlarida, osoyishtalik kunlarida ilohim bar davom bo'lsin, mana shu tinchligimizga ko'z tegmasin. Uzoq uzoq yillar odamlar bir-birlarini yaxshi ko'rib yashashlik nasib qilsin. Odamlar bir-birlarini qadrlashsin. Har bir bosayotgan qadamimiz g'animat. O'sha har bir manimcha bosayotgan qadamda yonida hatto umuman tanimaydigan odamga ham yaxshilik qilishga, yaxshilik faqat yaxshilik qilishga harakat qilaylik. Yaxshilik qoladi odamdan. Hammanglarga yaxshiliklar tilayman, uylarga tinchlik xotirjamlik tilayman. Shu jumladan mana shu Salom Toshkent kanalini aziz xodimlariga ham, hurmatli aziz insonlarimizga ham sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Rahmat. Tursam bo'ladi endi? Sizga ham minnatdorlik bildiramiz. Rahmat. Sog' bo'ling, bor bo'ling, charchamang. Rahmat. Shu ijod sizni tark etmasin. Juda ham hali bizni ham yaxshi ko'rsatuv, ko'z tegmasin. Tfu-tfu. Rahmat. Va biz esa mana shu fursatlarda bir qiziqarli sahifani birgalikda tomosha qilsak, aziz do'stlar, marhamat. Amir Timur haqida ma'lumot bilasizmi? Assalomu alaykum. Amir Timur büyük sarkardor babamız. Samarqand shahrini boshqargan o'zini yillarida. Ko'p ma'lumotlar esimda yo'q. Eng asosiylarini ayting. Yo'q, yerni 3dan 1 qismini bosib olgan ichida. Keyin Boyazitdan Yevropani qutqargan. 1936-yil tug'ilgan. Ya'ni, ну это был, как говорится, воин-завоеватель Центральной Средней Азии. Вот сейчас он в данный момент находится на сквере.
как вот главный достопримечательность, как лидер узбекской нации. Xo'p, Amir Temur bobomiz 1336-yilda tug'ilgan. Amir Temur oldingi yillarda shu O'rta Osiyo, keyin Markaziy Osiyolarni bosib olgan va ko'p harbiy urushlarni amalga oshirgan. O'z davrining buyuk bir insoni bo'lib yetishgan. Amir Temur buyuk sarkarda va qirol bo'lgan. Adashmasam, u 40 yillik Temurlar davlatiga asos solgan. Asosan Movarounnahr, Hindiston, Xitoy kabi ko'plab davlatlarni bosib olgan va shundan tuzib 1370-yilda Temur davlatiga asos solgan. Amir Temur ko'plab yurishlar olib borgan, ularni 3 yillik, 5 yillik, 7 yillik urushlarga bo'linadi. Keyin yana nimalar haqida aytsam. Amir Temur Qashqadaryo viloyatida Yakkabog' tumanida, hozirgi Yakkabog' tumanida tavallud topgan. Amir Temur patriotis bo'lgan. Ну, bitta O'rtasiyoni bitta qilib, jamlaga keyin yana yoyinib ketgan. Amir Temur o'fatdan keyin. Yo, вообще bilmayman. Bilmaysan. Amir Temur shu 1441-yil. Yo, qadashtirmang, Alisher. 1336-yil tavallud topgan. Kim bo'lgan Amir? Amir Temur buyuk sarkarda bo'lgan. Buyuk sarkarda, demak, u Qirot shahrini egallab olgan. Eng mashhur janglardan biri. Eng mashhur janglari Loy jangi bo'ldi. Rahmat, Amir Temur 1336-yil 9-aprel kuni Kesh shahri yaqinidagi Xo'ja Ilg'or qishlog'ida tug'ilgan. Uning otasi Amir Muhammad Tarag'ay turk avlodining barloslaridan bo'lib, Movarounnahrda o'ziga yarasha obro'-e'tiborga ega nufuzli ziyolilardan bo'lgan. Shubhasiz, Amir Temur insoniyat tarixidagi eng qat'iyatli shaxslardan biridir. Turli manbalarga tayanadigan bo'lsak, u hukmdor, zobit, sarkarda va jangchi sifatida gavdalanadi. Temurning hayotlik vaqtida davlat boshqaruvi haqida so'zlovchi Temur tuzuklari nomli asar yozilgan. Asar ikki qismdan iborat bo'lib, o'rta asrning bebaho tarixiy manbasi hisoblanadi. Unda Temurning hayotiy voqealar bilan bog'liq tarjimai holi, atoqli davlat arbobi va sarkardaning harbiy san'atga bo'lgan nuqtai nazari, davlat tuzilishi va boshqaruvi kabilar bayon qilingan. Rahmat. Albatta biz mana shu ma'lumotlarga ega bo'ldik. Biz esa sizlar dasturni davom ettiramiz. Siz Toshkent telekanalida Salom Toshkent dasturini tomosha qilyapsiz va ayni fursatda esa tomoshabinlarimiz tomonidan kelayotgan nomalarga yuzlanamiz. Yorbek, albatta. To'g'ri aytasiz. Bir qator yurtdoshlarimiz bizga nomalarni yo'llab, o'zlarining salomlarini o'z egalariga taqdim etishimizni so'raganlar. Xayrli tong aziz boshlovchilar, Turkistondan muazzam opangizman, sizlar orqali Toshkentda yashovchi mehribon opajonim Mavludaga alangali salomimni yo'llamoqchiman. Ro'zalarni eson-omon, kasal bo'lmay ado etishga tilakdoshman va kelayotgan Ramazon hayiti bilan chin qalbimdan tabriklayman. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik ilohim. Salom yo'llovchi opangiz muazzam deya yo'llamoqda. Yana ular kun savoliga taxminlarini yo'llab yuborganlar. Yarimta olma o'zining yarmiga o'xshaydi-da deganlar. Albatta. Xo'p, javobni qabul qilamiz va yana bir javob kelgan. Yarimta olma nimaga o'xshaydi? O'zining yarmiga o'xshaydi debdilar, lekin ismlarini yozmabdilar. Aizar, yana aytib qaytaramiz. Bizga javob yo'llayotganingizda albatta ismlaringizni yozib yuboring. Yana bir yurtdoshimiz Nafisa opaning ovozi zo'r ekan deb albatta yetkazib qo'yamiz. Hozir qo'ng'iroq qilib albatta Nafisa opaga va yana bir yurtdoshimiz Said Boltaboyev. Assalomu alaykum qadrdonlar, barchaga sog'lik va omonlik tilab kun savoliga javob bermoqchiman. Yarimta olma yarimta olmaga o'xshaydi. Said Boltaboyev Toshkent viloyati Bekobod tumanidan. Albatta, bunday javoblar ko'p, keling birozdan so'ng to'xtalamiz. Boya Nafisa opaga zo'r savol berdingiz-da, Yorbek. Qaysi savol? Kino filmlar haqida nega tushmayapsiz, nega kamlanmoqsiz, lekin hozirgi kunda bilasizmi, aynan tarixiy filmlar ham bizda jadal rivojlanib boryapti, suratga olinyapti va albatta bu tomoshabinlar tomonidan yaxshi qabul qilinyapti. Deylik, Islom Xo'ja, to'g'rimi? Qo'qon shamoli juda ham
zo'r olingan albatta muxlislari ko'p va mazaqli tomosha qilsangiz arziydi. Albatta, kino olamida yangiliklar bisyor demoqsiz. Biz esa kino afisha sahifasini mana shu fursatlarda keling ekranlarga navbatni bersak-da, qadrli yurtdoshlarimiz afishadan tanishib olishadi. Milliy kino yangiligi. Turkman shoiri va mutafakkiri Maftumquli haqida badiiy film suratga olinadi. O'tgan hafta Turkmanistonning Ashxobod shahrida Turkiy tilli davlatlar madaniyati tashkiloti Turksoy tashabbusi bilan Turkman eli qadimiy madaniyatlar makoni media forumi doirasida buyuk shoir Maftumquli tavalludining 300 yilligiga bag'ishlangan tadbirlar bo'lib o'tdi. Tadbirda O'zbekiston Madaniyat vazirligi huzuridagi kinematografiya agentligi vakillari ham ishtirok etishdi. O'zbek va turkman kinoijodkorlari hamkorligida rejissyor Muzaffarxon Erkinov boshchiligidagi ijodiy guruh Maftumquli hayoti va faoliyatiga bag'ishlangan badiiy film bo'yicha muzokaralar olib bordilar. Ijodkorlar Turkmaniston hududidagi lokatsiyalar, liboslar, shuningdek filmda rol ijro etishi kutilayotgan turkmanistonlik aktyor va aktrisalar bilan tanishdilar. Ularni sinovdan o'tkazib, 29 mart kuni safarda bo'lgan kinoijodkorlarimiz ona yurtimizga qaytdilar. Kuni kecha esa kinematografiya agentligi badiiy kengashining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda rejissyor Muzaffarxon Erkinov Maftumquli badiiy filmi bo'yicha taqdimot o'tkazdi. Kengash a'zolari kino loyiha sinopsisi, lokatsiyalar, turkman aktyorlarining video sinovlari, liboslar, rekvizitlar bilan tanishtirildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining tashabbusi bilan yaratilishi rejalashtirilgan mazkur koproduktsiya O'zbekiston va Turkmaniston kinoijodkorlari hamkorligida ishlab chiqariladi. Rahmat. Ijodkorlarga omad tilab qolamiz. Albatta, biz mana shu hujjatli filmni kutib qolamiz. Albatta, juda ham o'ylaymanki, yaxshi film bo'ladi. O'ylaymanki, ikki do'stona mamlakat, qardosh mamlakatlarimizning o'rtasidagi o'ziga xos do'stlik ko'prigini o'rnata oladigan va eng asosiysi Maftumqulining ijodiga bevosita murojaat qilishimizga sabab bo'la oladigan, o'rganishimizga asos bo'ladigan manbalarni albatta ushbu filmda biz ko'ramiz degan umiddamiz. Xuddi shunday. Demak, biz studiyamizga navbatdagi mehmonimizni taklif qilsak, Yorbek taklif qilasizmi yo o'zim taklif qilayman? Yo'q. Keling, mayli, mana shu yana bir imkoniyatni sizga taqdim etsam-da, nima dedingiz? Xo'p, bo'ladi. Demak, aytsak, qarshi oling yosh ijodkorlarimizdan Nuryorbek Toshovni studiyaga taklif qilamiz. Qani marhamat. Albatta, yanglishmasam, O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutining talabalaridan, ijodkorlardan. Keling. Xush kelibsiz. Ana qo'lingizda juda ham ko'p, mana gitaram berib turing. Kattasi. Nuryorbek, o'tirib oling, marhamat. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Kayfiyatingiz yaxshimi? Xursandmiz, Nuryorbek. Eng avvalo salomlashib oling, ana undan keyin mana shu musiqa asboblariga to'xtalamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlar? Rahmat, mana marhamat. Ekranlarga qarab yurtdoshlarimizga salomlashib oling. Barcha yurtdoshlarimizga assalomu alaykum. Bizlarni kuzatib yuradigan, ya'ni shu telekanalni kuzatib borganlarga hammaga salomimni yo'llab qolaman. Hammaga assalomu alaykum. Xush kelibsiz. O'qishlar yaxshimi? Adashmasam 2-chi kursda tahsil olasiz O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutida. Qaysi yo'nalishda? Folklor yo'nalishi. Folklor yo'nalishida. Juda yaxshi. Hozir mana o'zingiz bilan bir qancha musiqa asboblarini olib kelyapsiz. Bu orasida menga tanish bo'lgan chanqovuz. Qolganlarni ham ko'rsatib o'tsak, agar xo'p desangiz, tomoshabinlarimizga qiziq bo'ladi, to'g'rimi? Mana buni nomi nima? Buni nomi Sopolnay deb nomlanadi. Sopolnay. Sopolnay deb nomlanadi. Agar ruxsat bersangiz, yasalish tarixini ham aytib beraman. Albatta, albatta. Ushbu cholg'uyimiz suv va tuproqdan qoriladi, hamda bu cholg'uyimizga 3tadan 4ta 5tagacha teshik hosil qilinadi. Xo'p, flash natijasida ushbu cholg'uyimizdan chiroyli kuylar va nag'malar ijro etiladi. Marhamat, bir eshitamiz bo'lmasa, so'z isboti bilan. Alpomiz yo'lda ketayotib, barchinoyni ko'rib, unga qarab Hey Barchinoy, qayerga ketyapsan? Ana. O'sha muhitni taqdim etdi, Diyorbek Posta kamiga. Oferin, gap bo'lishi mumkin emas, juda ajoyib. Buning ustalari qayerda joylashgan? Menimcha, har kim ham yasol olmasa kerak bunday sapolnaylarni, to'g'rimi? Shunaqa, shunaqa.
Bunun ustalari ko'pincha Qashqadaryo Surxondaryo vohasiga mansub bo'lgani uchun bu cholg'uyimizda Qashqadaryo Surxondaryo vohadagi ustalarimiz yashashadi. Faqat Qashqadaryo Surxondaryoda yasaladi. Demak, kimgadir bu kerak bo'lsa, aynan Qashqadaryo Surxondaryoda ustalarga murojaat qilish kerak, to'g'rimi? Xo'p, qolganlar uchun mana bu yog'och qo'shnayga o'xshatdimi? Lekin unday emas ekan. Qancha bu? Yangi bo'lsa. Buni ham ko'rsatib o'tsak, marhamat. Buni qanday ta'riflangan bu? Bu cholg'uyimiz sibizg'a deb nomlanadi. Sibizg'a cholg'uyimiz ayrim joylarda sibizg'i deb ham nomlanadi. Ushbu cholg'uyimiz g'arov deb nomlanuvchi qalin devorli qamishdan yasaladi. Bu cholg'uyimizga asosan 3ta, 4ta, 5tagacha teshik hosil qilinadi. Bu cholg'uyimizdan ham chiroyli kuylar va nag'malar ijro etiladi. Qara marhamat so'z topib bilasiz. Albatta. Ovozlarini qarang. Ajoyib. Qo'pol aytganda shundaygina yog'ochchadan shunday sadolar chiqyapti, mahliyo bo'lasiz. Davom etamiz. Keyingisi navbatdagi cholg'uyimiz. Bu endi hammamizga ma'lum va mashhur chanqovuz. Bu cholg'uyimiz chanqovuzga nomlanadi. Cholg'uyimizni asosan avvalda momolarimiz chalishgan, ijro etishgan. Bu cholg'uyimizning yasalish tarixiga keladigan bo'lsak, bu cholg'uyimiz avvalda fillarning suyaklaridan yasalgan. Hozirgi paytga kelib esa bu cholg'uyimiz mislardan, temirlardan yasalmoqda. Bu cholg'uyimizdan ko'proq momolar nag'malar ijro etadi. Agar ruxsat bersangiz, bu cholg'uyimizdan. Marhamat. Qol qolish kerak. Va nihoyat 4-chisi. Aizar, bu musiqa asbobi deb ayta olamizmi buni? Shunaqa deb aytsak ham bo'ladi, lekin bu ko'proq folklor cholg'ularga kiradi-da, lekin ananaviy cholg'ularimizga kirmaydi. Lekin bundan ham musiqa? Albatta, bu yo'q. Bundan musiqa yaratmaymiz. Bu cholg'uyimizdan ko'pincha sayroq va qushlarning ovozlarini ijro etamiz. Qo'shimcha. Shunaqa. To'g'rimi? Shunaqa, shunaqa. Bu cholg'uyimiz yasash tarixiga keladigan bo'lsak, bu cholg'uyimiz ham chinilardan, sopollardan yasaladi. Ikkita teshik hosil qilinadi, hamma bosh qismida va orqa qismida. Orqa qismida fulash natijasida bu cholg'uyimizdan chiroyli sayroq qushlarning ovozlari ijro etiladi. Qani eshitamiz. Yerda doyni na. Shunday. Qolaversa mana shu bahor faslida mana shu qushlarning ovozi ko'p sayrar, bilasizmi? Albatta. Ana endi bir savol. Bu sozlarni chalishni qayerda o'rgangansiz? Bu cholg'ularni o'rganishda o'zim Qashqadaryoda
2 yil madaniyat kollejida tahsil olganman. Ustozda tayyorlashda 3 oyimi to'ray vaqtlari ketgan. Shunda biz institutga kirishimiz uchun o'sha to'ray davomida Qashqadaryolik ustozim Nuriddin Yakubov tarafidan bizga o'rgatilgan sholg'uni ustozimizdan o'rganganmiz. Yana bizada hozir men yonimda olib kelganlarim o'zimda mavjud bo'lganlar shular edi. Yana bularda qo'shnay, sopolnay, keyin yana surnay, shunaqa, surnay, keyin toshbaqanay, har xil turlari mavjud. Toshbaqa simon? Ha, shunaqa. Damli sholg'ularga qiziqar ekansiz-ku bular. Albatta. Ey yashay. Barakallar. Hop, ana endi esa mana folklor yo'nalishida tahsil olaman deyapsiz, O'zbekiston Davlat San'at Madaniyat institutida. Mana shu aynan folklorga qiziqish qayerdan? Mana shu Qashqadaryoni, ha, o'ziga xos, zabardast baxshilarga havas qilibmi? Folklor guruhlarga havas qilibmi? Folklor guruhlariga havas qilib, keyin folklorni endi Qashqadaryo o'zini vohasini o'ziga yarasha raqslari bor, o'ziga yarasha aytiladigan qo'shiqlari bor. Endi har birini o'ziga yarasha usullar bor-ku. Endi o'zimizda Qashqadaryoni folklorni ommaga targ'ib qilish uchun folklor yo'nalishini tanlaganmiz. Shu folklor yo'nalishiga bugun gitaralar ham qo'shib yubordinglar bu Qashqadaryoni, nima bo'ldi? Zamon bilan hamnafasing. Ey yashay, barakalla. Xo'p, yoshlar aytishimiz kerak-da, ko'proq estradaga qiziqadi, to'g'rimi? Mana qo'liga gitara olib kurashlarga qiziqadi. Mana Dilyorbekda sal boshqacharoq. Ham folklor yo'nalishiga, ham estradaga yangishmasam. Bu gitaradan charchib bilasizmi? Albatta. Yo, buni ham puflaysizmi? Yo'q, yo'q, bilmayman. Urib chalasizmi? Bir eshitamiz. Dilyorbek, kelinglar mana shu fursatlarda suhbatimizni bir qiziqarli sahifa, motivatsiya sahifasidan so'ng davom ettirsak. Nima deysiz? Qani marhamat, ko'rishimizni qo'ying. Behudarashdan qanday qilib qutulish mumkin? Ayol kishi bilan erkak kishining orasida muloqot bo'ladi. Shu muloqot o'zgargandan keyin ayol kishi o'z-o'zidan rashk qilish boshlaydi. Lekin birinchi galda bu nimani dalolat beradi? Ayol kishi o'zini boshqalar bilan doimiy ravishda solishtirganida. Albatta solishtirganda o'zidan yaxshi, o'zidan chiroyli, o'zidan yosh bilan solishtirganda o'ziga o'zi rahmi kelib, o'zini qadriyati tushib ketadi. Ikkinchidan bu er-xotinning orasidagi muloqot. Er-xotinning orasida muloqot uch xil bo'ladi.
Birincisi, shunchaki, yuzaki seriallar haqida gaplashishadi, ob-havo haqida gaplashishadi, qo'shni haqida gaplashishadi. İkincisi, bu o'zini hissiyotlarini gapirishi mumkin. Lekin uchinchisi, ya'ni er-xotin bir-biriga bo'lgan munosabatda samimiy va ochiq muloqotda bo'lganda o'zining ichki kechmalarini gapirib va gapirganida bir-birini hech qachon kritika qilmasdan, ular mensimasdan yoki ustidan kulmasdan qo'rqmagan holatda o'zining ichki kechmalarini gapirib berishi mumkin. Shunda faqatgina mukammal, ulug', ulug' yoshli insonlardek, dono odamlardek yashash tarzi o'zgaradi va behuda rashk bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Voy, Madina, siz nima deysiz? Siz ham tanimayapsizmi? Qarang, opam rangi yuzimga tushmayapti. Ne qilasiz? Siz sifatsiz mahsulot olgansiz-da? Biz esa sifatli reklama ko'ramiz. Reacenter Tashkent klinikasi bolalarda ko'p uchraydigan kasalliklarni davolashi yo'lga qo'yilgan. DCP kasalligi, Down kasalligi, autizm, harakat va nutq rivojlanishini susayishi. Qo'llaniladigan usullar zamonaviy talablarga javob beradi. Mikrotokli refleksoterapiya, mikropolarizatsiya, varokamera, transkranial magnit stimulyatsiya, ozonoterapiya, ABA terapiya, logopediya va osteopatiya. Star House rezidensda xonadonlarning barcha qavatlari bir xil narxda. Ishonchli va eng muhimi hamyonbob xonadonlar. Sizni xursand qiladigan yana bir muhim yengillik. 4 yilgacha foizsiz bo'lib to'lash imkoniyati. Hoziroq qo'ng'iroq qiling 71 kodi bilan 260-66. Mental MedService klinikasida vahima, xavotir, kayfiyatning keskin o'zgarishlari, shizofreniya, epilepsiya, aqliy faoliyat va xotira buzilishlari, bolalikdagi tungi enurez kabi ruhiy muammolarning tez va samarali davosini topasiz. Shuningdek, narkologik muammolar, giyohvandlik, ichkilikbozlik, toksikomaniya, turli xil tabletkalarga o'rganib qolish, igromaniyalarni davolash va reabilitatsiyasi chet ellik mutaxassislar yordamida kompleks davolanadi. Barcha ma'lumotlar sir saqlanadi. Xizmatlar litsenziyaga ega. Men bu yo'lga kirib, hayotimda juda ko'p narsa yo'qotdim. Oilam, ishim, uyim, joyim. Men sizlardan iltimos qolardim, bu yo'lga kirmay. Bu yo'l oxiri voy. Неповторимый вид и отменный вкус. Всегда, повсюду, каждый день и каждый миг время приятного перекуса. ТК Ташкентские колбасы для моей любимой семьи. Farzandsizlik tufayli oilangizda turli tushunmovchiliklar yuzaga kelyaptimi? Bepushtlikning yechimini topa olmayapsizmi? Bu borada sizga doktor Hasan Ko'p tarmoqli klinikasi yordam berishi mumkin. Bu yerda tajribali, malakali shifokorlar farzand ko'rish istagidagi oilalarga jahon standartlariga mos holatda tashxis qo'yishadi va tabiiy homiladorlik yuzaga kelishiga yordam berishadi. Murojaat uchun telefonlar 95 kodi bilan 169-0003 hamda 90 kodi bilan 978-0700. Manzil Toshkent shahar Olmazor tumani 166 uy. Mo'ljal shohona to'yxonasi. Ruhiy salomatlik markazi giyohvandlik, alkogolizm, zaharbandlik kasalliklarini davolash uchun mo'ljallangan bizning markazimiz jahon standartlariga asoslangan davolash, diagnostika, reabilitatsiya masalalari bo'yicha barcha imkoniyatlarga ega. Yevropa davlatlari, Amerika Qo'shma Shtatlari, MDH davlatlari bilan hamkorlikda ish olib boramiz. Bizning shifokorlarimiz oliy toifali shifokorlar hisoblanadi. Moddiy texnika bazamiz juda ham yuqori darajada. Barcha asbob-uskunalarimiz eng yangi jahon standartlariga javob beradi. Bizga keling, yordamga har doim tayyormiz va siz haqingizdagi ma'lumotni sir saqlanishiga kafolat beramiz. Rahmat, mutaxassisimizga biz minnatdorlik bildiramiz. Qadrdonlar, aziz do'stlar, bizni Salom Toshkent sahifasiga nomalarni yo'llayotgan, kun savoliga taxminni yo'llayotgan yurtdoshlarimizni keling nomalarni, taxminlarni o'qib eshittirsak. Nabiy va Gulchehraxon, assalomu alaykum, xayrli tong. Qadrdon boshlovchilar, salomatmisizlar? Savolning javobi yarim olma yurakka o'xshaydi. Qozog'istondan ashaddiy muxlisangiz Gulchehra demoqchilar. Minnatdorlik bildiramiz. Va davom etamiz. Hop, kutaman debdilar. Hop.
Tabrikimning yana biri Turkistondagi barcha qarindoshlarimni, opalarimni, bolalarimni, xolalarimni, tog'a jiyanlarimni, kenoyilarimni, kelinlarimni va yana boshqalarni kirib kelayotgan Ramazon hayiti bilan samimiy muborakbod etaman. Oilalaringizga tinchlik, omonlik tilayman. Sizlarning barchangizni juda yaxshi ko'ruvchi jigarlaringiz Muazzamxon opa deb yozibdilar. Demak, biz mana shu nomalarni o'z egalariga yetkazib degan umidamiz. Qolaversa yana bir nomalar kelyapti. Sizlarni dasturingizni qoldirmay yaxshi ko'rib tomosha qilaman. Yoshim 61 daman va men savolingizni juda yaxshi ko'raman deyaptilar. Kun savolini aytayaptilar va yarimta olma, yarimta olmaga o'xshaydi deb javob ham beryaptilar. Xo'sh. Dilorbek sizga savol. Yarim olma nimaga o'xshaydi? Yarim olma. Agar osti tekis ketganda yurakka o'xshardi. Yarimi. Agar tishlangan olma bo'lganda iPhone, Apple belgisiga o'xshardi. Ey barakalla. Yarim olma endi. Yarim ta olma nimaga o'xshaydi? Yarim ta taxminan ayting. Gitaraga nima deysiz? Gitarga o'xshaydi. O'xshab ketar gitarga. Xo'p, gitara javobini qabul qilamiz. Biz esa keling hozir Diyorbek to'g'ri javobni e'lon qilsak, bugungi kun savoliga to'g'ri javob bu yarim ta olma. Bu yarim ta olma edi aziz do'stlar. Albatta. Yarim ta olma faqatgina yarmiga o'xshaydi. O'zining yarmiga o'xshaydi. Diyorbek mana bilib oling. Gitara deb aytyapsiz, gitara emas, olmaga o'xshaydi. Yashang aziz do'stlar, bizga ozgina bo'lsa ham mana shu erta tongdan vaqt ajratib nomalarni yo'llagan barcha aziz do'stlarimizga va qo'shni respublikalardan nom yo'llagan aziz tomoshabinlarimizga minnatdorligimizni yo'llab qolamiz. Ana endi esa Dilyorbekdan qo'shiq eshitamizmi? Mayli. Sho. Demak, bugungi kun savoliga to'g'ri javob yo'llagan barchaga sovg'a sifatida Dilyorbekdan qo'shiq bo'la qolsin. Albatta. Bu qo'shiqchi, qarang, g'oliblar juda ko'p. Qo'shiqlar ham ko'p bo'lsin, kengroq bo'lsin. Mazza qilib biz eshitaylik, tinglaylik. Bu sovg'a sifatida yurtdoshlarimiz va tomoshabinlarimiz qabul qiladilar. Marhamat Dilyorbek Toshov. Saharda bog'imda gulladi chaman, go'zal seni sog'insam buni uchaman. Dardimni o'zidan boshqa kim bilar? Sog'indim men seni bir ko'rgim kelar. Saharda bog'imda gulladi chaman, seni sog'insam uni quchaman. Dardimni o'zidan boshqa kim bilar? Sog'indim men seni bir ko'rgim kelar. Sutday oqshom qo'ynida vasling umidida zor, seni intiq kutarman sahargacha men bedor. Sutday oqshom qo'ynida vasling umidida zor, seni intiq kutarman ey sahargacha men bedor. İstesen şu falakdan oyunu olib beraman, yulduzlardan bo'yningga marjon taqib qo'yaman. İstesen şu falakdan oyunu olib beraman, yulduzlardan bo'yningga marjon taqib qo'yaman. O'tmoqda-ku umrimiz tinimsiz soydayin, qo'shiqlarim xilma-xil, nolaqlar naydayin. Ey g'aflatda qol bir kun, eslab dima qaydasiz. Vaqt o'tib borgandan so'ng ey bilsang bari foydasiz. Istasang shu falakdan oyni olib beraman, yulduzlardan bo'yningga marjon taqib qo'yaman. Istasang shu falakdan oyni olib beraman, yulduzlardan bo'yningga marjon taqib qo'yaman, yulduzlardan bo'yningga marjon taqib qo'yaman. Ey Dilyorbek, sizga minnatdorlik bildiramiz. Ijodiy parvozlar, yuksalishlar yor bo'lsin. Mana shu ustozlar repertuariga bugun murojaat qilyapsiz va kelasi dasturlarimizda ishonamizki o'zingizni mana shunday sho'x, raqsinkor taronalar bilan bizni xushnud etasiz degan umiddamiz. Barakalla, bor bo'ling. Ana endi esa keling, hozir menimcha vaqtimiz ham o'z yakuniga yetib qoldi. Dasturga yakun yasasak, albatta bugun dastur nazarimda yaxshi bo'ldi, mana shunday ma'lumotlarga boy bo'ldi, to'g'rimi? Albatta. Qadrdonlar, aziz do'stlar, bizni erta tongdan kuzatib, yaxshi kayfiyat ilinjida yaxshi kunni boshlashni niyat qilib turgan qadrdonlar
ajdolarimizning barchalariga sog'lik va omonlik tilab qolamiz. Yana bir go'zal tongga qadar sizlar bilan xayrlashamiz. Sog' omon bo'ling. Omon bo'ling azizlar. Ko'rishguncha.